Selamun aleyküm. Sen. Ha, ben. Tuyun kalı öttü. Bahtlıyım sen. Tuyda Rosa yere gendirsinler. Toy bölgeni yok. Nima degani u toy bo'lgani yo'q? Chunki menga faqat siz keraksiz. Boshqasi kerakmas. Men kerakman. Bir majruh inson, ha? Ham emay bo'lsam. Hech kimga keragim bo'lmasa. Bekor qipsan. Endi foydasi yo'q. To'g'ri, to'yni qaytarilganiga ota-onam rosa xafa bo'lishdi. Lekin aldizga kelishimga qarshilik qilishmadi. Meni hech kimga keragim yo'q. Tushunib oldingmi? Begzat aka, siz menga keraksiz. Ketdikmi? O'zim qaydayman. Hozircha men qaydayman. Erkinning o'zi hali bilmadimi? Voy, endi buni biladimi, bilmaydimi, xabarim yo'q. Chunki qizini Nozima ekanligini qayerdan bilsin? Behush yotganidi. Hali o'ziga kelmadi-ku? Qizini ko'p esladi. O'zini kasalligiga ham e'tibor bermadi. Hadir bo'ldi. Olimnikiga nega borgan ekan? Akbar aka aytib qo'yibdi. Olimni aybi bilan qamalgansan deb Erkinga. Shuni aniqlagani, o'zidan so'ragani borgan ekan. Borgani ham yaxshi bo'pti. Bahonada ota bola topishdi. Ha, topishdi. Bir yomonning biri yaxshisi deb shuni aytishadi-da. Ertaga operatsiya qilishar ekan. Hamma umidimiz operatsiyadan. Taqdirni qarang. Birovning aybi bilan qamalib ketgandi. Qizini topdim deganda endi o'ziga kelmayapti. Xudo shifo bersin ilohim. Ketganingiz kelsin. Ja, g'alati bo'ldi-da. Shunaqa gaplar. Yuring, aya. Hoy, Hasipa, muncha atrofimda gir-gir aylanasan, tegirmon toshga o'xshab. Boshni aylantirib yubording-ku. Siz mana shunaqa o'tiraverganingizdan keyin, boshingizda mana shu tegirmon toshni yurg'izaveraman. Menga alam qiladigani, mana shu uyni burnimiz tagida olib ketishdi. Hammasiga mana shu Hazicha aybdor. O'zicha aslida mana shu qiz uniki emas, ayyorlik qilyapti. Hoy, bir bechora qizini topdi. Xursand bo'lmaysanmi inson? Qo'shnilarni qara xursand bo'lib duo qotirishdi hammasi. Voy, hay. Men hali xursand bo'layman, a? Yo, o'ylab gapiryapsizmi? Menga qarang, mana shu qizcha Erkinning qizi emas. Bu ishni Hadisha uyni olish uchun uyushtirgan. Xabsmi? Birinchi ko'rishdayoq sezgan edim buni. Menga qara. Uyini Erkin endi qiziga xatla beradi. Unga xatla bermay senga xatla bersinmi? Jon olasan de. Endi nima qilaman? Nima qilaman? Shunday qo'limizda turganda-da ya. Menga qara. Kallamga bir fikr keldi. Rostami? Yaxshi fikrmi? Ha, gapiring, nega endi yuribsiz? Mehribonlik uyidan biz ham bitta bola asrab olsak-chi? Nima? Shuncha bola sizga kamlik qilyaptimi, a? Yo'q, o'sha asrab olgan bolani otasi topilib qolsa, hovlisini senga xatla berarmidi deyman-da. Xatlingiz qursin, a? Kuling. Qani bolalaringiz katta bo'lsin, ko'ramiz. Mana shu katalakda uyga qanday qilib kelinlarni sig'dirar ekansiz. O'shada ko'raman kulishlaringizni. Said, Shuhrat. Men mana shu manzarani tanladim. Nima deysizlar, a? Zo'r ekan. Menga ham yoqdi. Haqiqiy o'rmon. Men mana u joyni chizaman. Ho, ana u yerlarni. Men ana u daraxtni chizaman. Qadimgi qarag'ay, qari insonga o'xshaydi. Qarada, tag'in bobojon deb quchoqlab olmagin. Xotirlamang. Shuhrat, buni menga ber. Sen mana u manzarani chizasan. Boshlashingdan oldin yaxshilab razm sol. Eng mayda chuydalarni ham nazardan qochirmay ahamiyat ber. Bo'pti, boraver. Xo'p bo'ladi, ustoz.
Oye, endi men boshqa maktabda o'qiymanmi? O'rtalarimni ko'rmaymanmi boshqa? Nimaga unaqa deysan? Xohlasang o'sha maktabda o'qiysan. Bobom bilan buvimchi, ular ham borishadimi? Bobong bilan buving shu yerda qolishadi. Biznikiga esa mehmonga borib turishadi. Unda men ham shu yerda qolaman. O'zingiz ko'chib ketaveringlar. Menga qara. Buni bu turishda qachon taxlab bo'lasan hammasini? Ey, 3 marta qaytarib yubordim mashinani ham. Bir narsadan noroziga o'xshaysan? Menga qolsa umuman ko'chkim yo'q. Ko'chsam ham siz uchun ko'chaman. Tushunmadim. Kelin bo'lib tushgan uyimni tashlab ketkim yo'q. Nima? Ko'chking yo'q? Ha, ko'chkim yo'q. Dadam bilan oyim baribir borishmaydi. Unda nega biz ko'chib borishimiz kerak? Nima, unda u uyni sotamizmi? Nega sotasiz? Mana, akangizga bering. Siqilib qolishgan. Undan keyin ovsinim ham har doim uylarini torligidan olidilar. Uylar rostdan ham juda eskirib ketgan. Yana 4 ta o'g'il bir pasta katta bo'lishadi. O'z aslida boshida o'zim xato qildim. O'shanda uyni akangizga bering deb aytishim kerak ekan. Hamir yorgani iringan kelin salom beradi ibo bilan egiladi qabul aylang qaynonasi sizga salom beradi qabul aylang qaynonasi rahmat qaynonalari salom beradi ko'p yashang baxtli bo'linglar qo'sha qaringlar keling dadasin to'ldirgan bo'lmaganni bo'ldirgan mehmon kelsa xush degan Qadamingiz qutlug' bo'lsin qizim. Mana shu hovli joylarini hammasini sizlarga atab solganmiz bolam. Qo'shqaringlar baxtli, saodatli bo'linglar. Mana bu esa mendan alohida sovg'a. To'yingizga atab maxsus ishladim. Kelajagingiz shunday go'zal va farovon bo'lsin. Ilohim qo'shqaringlar. Diwali diwali bo'linglar. Hovlilarda o'ynab, kulib yashanglar. Ilohim, amin. Baxtli, saodatli bo'linglar. Qo'sha qarib uzoq umr ko'ringlar. Amin. Baxtli bo'linglar. To'yimdan keyingi tug'ilgan kunimga kuldasi sovg'a qilganingiz yodingizdami? Nimaga eslab qolding? O'sha kuni ertalab tabriklamaganingiz uchun kuni bo'yi yig'lab yurdim. Guldasta berganingizda esa butun dunyo mo'jizalarini berayotgandek xursand bo'lganman. O'sha lahza hayotimdagi eng quvonchli kun deb yurardim. Endi esa meni o'sha quvonchli lahzalardan mahrum qilyapsiz. Nima aytyapsan? Shu uydan ko'chishimizni dadajon bilan oyjonga yillar davomida xizmat qilib, duolarini olgim kelgandi. Agar ular ko'chishmasa, men ham ko'chmayman. Hali rozi bo'lganim yo'q. O'ylab ko'rish kerak.
Kamol aka, siz o'zi nega Buxoroga bormadingiz? Ha, aytgancha, Buxoro qalay bo'ldi? Voy, zo'r bo'ldi. Qadimiy obidalarga bordik, suratlar oldik, eskizlar chizdik. Ha, yaxshi. Ko'rgazmam boradi-da, shuning uchun bora olmadim. Akmal aka bizlarga zo'r narsalar o'rgatdilar. Ha, Akmal aka yaxshi ustoz. Ha. Men ham ko'p narsa o'rganganman. Kamol aka. A, Kamol aka, ana bu yerda zo'r manzara bor ekan. Botqoqlik, chiroyli manzara ekan. O'sha yerga boraylik. Buni bitirdingmi? Yo'q, mana qarang. Bu hali chalak-ku. Birinchi bitirishni o'rgan. Keyin ikkinchisiga o'tasan. Bittasini bitirmasdan turib, ikkinchisiga o'ta olmaysan. Keyin nariga o'tamiz. Xo'p. Hali didingni ko'ramiz. Sayi, ishingni bitirib qoldingmi? Ha, ozgina qoldi. Erkin degan qo'shnimiz bor-ku? O'sha kelgandi. Ha, uni kasalxonada deyishdi-yu. Kasalxonadan qochib ketibdi. Siz bilan gaplashmoqchi ekan, lekin darvozasidagida hushidan ketib qoldi. Menda nima ishi bor ekan? Keyinak bir domla keldi. Bir yomon narsani gapirdi. Yomon narsa? Nima ekan o'sha yomon narsa? O'shanda mashinada sizni ham bo'lganingizni bilib qolishibdi. Ishni qayta qo'zg'atmoqchi ekan. Shu rost ma'lum aka. Demak, rost ekan. Nega jimsiz? Essiz bir begunoh odamning umri kuyib ketibdi. Men emas. O'sha o'lgan odamni qarindoshlari qamatib yuborgan. Ularni tanish bilish ko'p ekan. Lekin mashinada siz bo'lgansiz. Buni isbotlasha olmaydi. Alo. Alo, Bekzod.
siz olmasan okuyacaksın. Assalamu aleyküm abi. Yaxşı mısın? Yaxşı rahmet. Doktor bilen gəpləşib geldim. Tergerli yeni görüp durgin. Poçayım ile barıp seni hap getemiz. Bekzat. Yaxşı otur okuyacaksın. Hop. İhlasmatlar. Yana beri var işte. Kimden? Bilmedim. İndeşmedi. Aa? Yana muhlis mi değil mi ne? Okey. Hatını okey. Kuzum yumsam hayalinde ben. Yok mu? Lekin hayotingda man. Ko'zdan sizgan ko'z yoshingda man, sabringda man, bardoshingda man. Madina? Siz efirda nima qilyapsiz? Chiqing tashqariga. Xo'p. Asal, tayyormisiz? Ha, ha. 20 soniyadan keyin. Boshladik. Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar, aziz muxlislar, aziz O'zbekiston xalqi. Albatta sizlar bilan yana men, Asal Rizayeva. O'lgiday qorong'ishdi. Komil aka, Muhiba opa qanday jinoyatni tekshirayotganini bildim. Muhiba? Ha, anu profilaktika inspektorimi? Ha. Xo'sh, qanday jinoyat ekan? Narkofurushlarni izlayotgan ekan. Yaqinda bitta sinfdoshim gereyindan zaharlanib qoldi. Gereyin dedingmi? Mahallamizda kimdir gereyin tarqatayotgan ekan. Tushunmadi. Buncha tikilib qoldingiz. Ey, yurasizlarmi? Qorong' ochib ketdi-yu. Kamal aka? Mayli, ketdik. Senda bir ishim bor. Opa joyingiz bo'lsin. Nima deyman, Timur? O'zim. Ketdik. Kelyaptilar. Muhib opani shu kishidan so'rasak bo'ladi. O'zlariga aytsak ham bo'lar? Bilmadim. Assalomu alaykum ustam aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, rassomlar? Yo'l bo'lsin. Muhib opani oldilar, ketayotgandik. Muhib opani? Nima qilasizlar Muhib opani? Ayting. Gereyinni qayerda tarqatayotganini ko'rgan edim. Gereyin? Qo'sh, qayerda ekan u? Biz ana bu mahallaning yonidagi bog'da chizayotgandik.
Komol aka u yerda yashirin nimadir tarqatayotgan yigitni ko'ribdi. U ham seni ko'rdimi? Yo'q. Men daraxtlar orasida o'tirgandim. Xayriyat. Gerayin ekanini qayerdan bilding? U bergan narsa kichkina salafanga o'ralgan edi. Unaqa salafanni ko'pincha kinolarda ko'rgan edim. Ha. Tushunarli. Mayli, terib ko'ramiz. Sen u yigitni taniysanmi? Yo'q. Men bittasini taniyman. Ismi Marat. Marat? Kim o Marat? Mana, ular ikki kishi edi. Suratini chizgan edim. Mahallamiz boshdagi domda turadi. Bizning maktabda o'qigan. Uyini bilasanmi? Muyurishdagi uyda-da. Ikrom sinfdoshing ham shu uyda turarmidi? Ha. Bu suratlarni men olib qolsam bo'ladimi? Ha, o'zi siz uchun chizgandim. Yaxshi. Bu haqida hech kimga aytdinglarmi? Yo'q, aytganimiz yo'q. Hozircha u xiyobonga bormay turinglar. O'zim aytaman sizlarga. Biz ularni tekshirib ko'ramiz. Mayli bo'lmasa, boraveringlar shovvozlar. Xayr, xo'p. Yaxshi. Xo'sh, Qaysarbek, axir kelibsiz-da. Nihoyat to'g'ri qaror qabul qilganingizdan xursandman. Mana ko'rasiz. Xudo xohlasa, chopqillab yurib ketasiz. Ilohim aytganingiz kelsin. Bormaymiz sizdan, Barnopa. Qo'limizdan kelgan barcha ishni qilamiz. Ha, rentgen suratlarini olib keldinglarmi? Yo'q. Sizda qolgan edi-ku. Men do'stingiz ismlari nima edi? Bahodir. Ha, men undan berib yuborgandim uni. Bahodirdan, ha? Yana aytgandim. Yana o'ylab ko'rsin. Do'stingiz davolansa albatta tuzaladi deb aytgandim-ku. Hech qisi yo'q. Diski menda qolgan. Bugundan boshlab tayyorgarlikni boshlaymiz. Keyin yana bir marta qayta jarrohlik muolajasini amalga oshiramiz. Ana undan so'ng to'liq davolanish kurslarini boshlaymiz. Rahmat opajon. Begzodjon, sizga qiyin bo'ladi. Lekin sabr, chidashli bo'lishingiz kerak. Yo'q, hammasi joyida. Endi tuzalmasam bo'lmaydi. Juda ham yaxshi. Unda yuringlar. Palatalarni ko'rsataman. Hamshiralar. Joylashtirishadi. Bahodir deng. Mayli, qani o'ylamang. Padariga lanat. Nima qilamiz? Biroq so'rab ko'r. Qochish kerak. Yaxshisi sen qo'ng'iroq qila olmakanga. Ayt nima bo'layotganini. Alo. Alo. Yana nima bo'ldi? Nega hatib qo'ng'iroq qila berasan? Ana u barzangi sotadi degandingiz-ku. Aniq sotibdi bizni. Endi nima qilishimizni so'ra. Jim tur. Nima qilaylik? Lanati, hushyor bo'llaring. Mollarni bekitlaring. Xo'p, o'zlaringga ham yo'qolib ket. Xo'p, yo'qotamiz onamizni, yo'qotamiz. Nima qilyapsiz? Nima qilib yuribsan, arvoqga o'xshab peshqurim. O'zingizchi, senga emas. Gapirsan nima qilishimizni? Ey, jim tur. Lalemalari u. Xo'p, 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 olim aka. Bor ishini och. Alo, olim aka. Ha, shunday qilamiz. Ya manu senga. Vaqt borligida surlaring tezroq. Qimirlama. Joyingda qot, joyingda qot. Qiz chiqar. Nima dedi senga? Olim Mirzayev, siz hibsga olindingiz. Mana bu uyingizni tintuv qilish to'g'risida ruxsatnoma. Dadajon sen. Gol mu? Qanaqa gol? Kelishdi. Kelishdi. Dadajon sen. Olimni uyini bosishdi. Kim bosadi? Nimaga bosadi? Melissa, Melissa bosdi. Buni odam. Xuddi kimlardagidek. Nimalar deb aljirayapsan? Voy yuring, turing ey. Buni qoling. Chiqing. Buni qoling. Menga shintirib kering. Nimalar bo'lyapti? Yeringizga yoqadigan modellar sochib chiqib bo'ladi.
o'zingiz ko'rdingiz. Mashinasida 1 kilogramcha geroin chiqdi. Olganini qayerga yashirgan? Bu vaqtda. Onasi, kuzatuv punkti uchun ham zo'r joy tanlagan ekansan. Hazir izlab qursin, ey. Hali shunaqa ishlar bilan shug'langanmidingiz? Nimaga? Javob bering. Sinim, yo'lni bo'shating, xalaqit bermang bizga. Hayotimni nega barbod? Sinim, qoching, chek o'ting. Javob bering. Sinim, bosing. Nimaga? O'zingizni qo'lga oling. Gapsizmi? Shug'langanmidingiz? Nimaga? Aquba. Javob bering, deyapman. Aquba. Xolim aka. Sizni bosing dedim. Zudlik bilan tez yordam jo'nating. Xolim Mirzayevning uyi yoniga. Shu olimni o'rniga sen olib ketsa, mening qulog'im ancha tinch bo'lar. Niyatingiz qursin, ey. Ehtiyot bo'l, bizniki ham doktorlarga yurmasin. Hech qayerga ketmaydi, yuravering aka. Ha, bo'pti. Oyoqqa nima qildi oyoqqa? Bodim qo'zg'ab qolsa bo'ladimi? Yo'q, ey. 3 kundan beri shu. Tinchlik yo'q, voy-voy. Keling, keling. Yo'q, rahmat. Keling, keling, men ushlab yuraman. Osh qalay bo'pti, osh. Ey, Abdumalikka ming rahmat. Ha. Bolvari ilohim qo'sha qari piri badavlat bo'lsin. Ha, yashay. Ey, oshiga juda ko'p odam keldi ya. Ey, obrusi bor-da. Ey, odamni qarang, odamni. Universitetda dars bergan professor, olim. Uning ustiga qanchadan qancha shogirdlari ham bor. Hakimchadida. Ha. Ya, qormaylar, qormaylar. Ey, Rustamjon, qalaysiz? Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Agar yaxshimisiz, yaxshimisiz. O'zingizni ko'rganingiz yaxshi bo'ldi, Rustamjon. Agar sir bo'lmasa aytsangiz, bu Olimbekni necha yilga qamashdi? Hali tergov ishlari davom etmoqda. Bu bolasi shukr g'irt o'g'ri ekan-ku, ha? Endi narkofurushlarga ham aloqasi bor ekan. Yo'q, to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Qing'ir ishni qiyig'i baribir chiqarkanda. Erkin bechorani beayb qamatib yuborganda. Endi o'zi qazigan chuqurga o'zi tushib o'tiribdi. Yana Erkinni ko'z oldida-ya. Ey qudratingdan o'rgilay xudoyim, ha. Ey, uka, ishqilib Allohi taolo har bandaga o'zi insof bersin. To'g'ri, u noinsof oqsoqol. Ey qoradori sotib qanchadan qancha odamning umriga zomin bo'lgan badbaxt shundoqini yonimizda bir ko'chada bitta mahallada yashar ekan u bilmas ekanmiz. Buni qarang, afsus. Uni umrbod qamashsa ham kam. To'g'ri aytasiz, umrbodga qamash kerak. Tag'inam vaqtida bilib qoldik. Baraka topinglar. Baraka topinglar. Yaxshi ham sizlar borsizlar, omon bo'ling. Uzr, sizni yo'ldan qo'ydik-a. Rahmat. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Sizlarga omad bersin. Omad bo'ling. Karizma bo'lib qolar ekan, ha. Omon bo'ling. Agar savdoda kerak bo'lib qolsa, bexatar yuraverib boramiz. Hop, hop. Yaxshi ham shular bor. Endi avvalo oqsoqol. Qush uyasida ko'rganini biladi. Unga ota shunaqa tarbiya bergan. Shunday. Agar o'z vaqtida oldi olmaganida qanchadan qancha yoshlarni qazon bo'lardi. Juda to'g'ri. Bunaqalarni vaqtida yo'q qilish kerak bo'lardi. Dadajon, men o'zimman. Men qizingizman. Dada, eshityapsizmi? Tuzaling. Men hamisha siz bilan birgaman. Tuzalib keting, iltimos. Dadajonim, men uchun kasallikni yenging. Men uchun yashang, dada. Singlim, eshityapsizmi? Sizni yo'qim qilaman. Dadajon, o'zingizni bosing. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shu yerda kuting. Men keldim, Nozima. Tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Ba'zi hollarda ezilgan asab hujayralari, paylar, ko'miklar vaqt o'tishi bilan qayta tiklanib oladi. Tiklanmagan yerlariga mana tibbiy metaldan maxsus moslama. Yurib ketadilar-a? Albatta yurib ketadi. Yuradilar. Albatta. Qo'limizdan kelgan hamma imkoniyatlarni ishga soldik. Juda ham katta yordam qilyapsiz menga. Rahmat. Faqat sizdan ozgina sabr, bardosh. Albatta yurib ketasiz. Topganlaringiz yaxshiligi buyursin. Rahmat. Iloh. Yana katta sportga qaytsam. Agar ko'proq mashq qilsangiz, men sizga kafolat beraman. Bo'ldi gap. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat sizga. Xo'p, yaxshi bo'ling. Buncha xursand bo'lmaysiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar onajon? Tuzukmisizlar? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Doktor, ancha yaxshiman. Menga javob beringlar. Bolalarim maktabga borish kerak. Oshovqat qarashim kerak, singlim. Yo'q, shoshilmay onajon. Hali butkul tuzalganingiz yo'q. Amniziya bilan hazillashib bo'lmaydi. Xo'sh,
Siz tuzulmasız, yaxşı mısınız? Men yaxşı. Turmayın, turmayın. Sizge qattiq asabiylash mumkin emas. Tunda sizi behush holda olib kelishdi. 2-3 kunda ko'rmagan deb olib ketasiz. Rahmat sizga. Xo'sh onam, siz qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Meni ahvolim Mahbubanikidan ancha yaxshi bola. Ha, siz yaxshisiz. O'g'lingiz kesala shifokori yoniga kirsinlar. Menimcha bugun sizga javob beramiz. Voy. İş qilib shu bugunmi? Ha, albatta, bugun onajon, bugun. Nevaram poylayverib, ko'zlari to'rt bo'ldi, jon bola. Mayli, zerikmanglar, yaxshi dam olinglar. Tanimadingiz bola? Yo'q, uzr. Sen unda yosh bo'lgansan, jon bola. Tanimasliging tabiiy. Mumkin mi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Tuzumisiz? Voy, rahmat, yaxshi keldingmi? Rahmat. Uning urgisin bola. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Men-ku yaxshiman bolam. Mana Mahbubani mazasi bo'lmayapti jon bola. Tunda olib kelishdi. Salom. Mahbuba, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uylar, pochcha, bola chaqalar, hamma yaxshimi? Rahmat. Senga nima bo'ldi? Bu yerdasan? Ozgina mazam bo'lmadi. Anvar aka, sizni shifokor chaqiryaptilar. Onaxon, narsalaringizni joylashtiravering. Voy. Toy bo'laqo bo'lib, bo'laqo uyga ketamiz. Voy, xayriyat. Oye, men shifokorga uchrab kelay, xo'pmi? Mayli, bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mahbubaxon, tuzukmisiz? Rahmat. Erimni nima qildinglar? Biz uni hech narsa qilganimiz yo'q. U o'ziga o'zi qildi. Eringiz o'g'irlikda, narkotik moddalar va tilla savdosi bilan noqonuniy tarzda shug'ullanganlikda ayblanyapti. Mana bu o'sha kungi uyingizdan chiqqan ashyoviy dalillar haqida guvohlarning ko'rsatmasi. Tanishib chiqing. Ko'zim tinib o'qiy olmayapman. Nima deb yozilgan? Haqiqatan ham uyingizdan narkotik moddalar, tillalar va katta miqdordagi pullarning topilganligi to'g'risidan qo'shnilarning bergan ko'rsatmasi. Axir siz ham shularni ko'rdingiz-ku, to'g'rimi? Uyingizdan topildimi? Ha, topildi. Unday bo'lsa, mana bu yerga qo'l qo'yib bering. Onajon, ketdikmi? Ha bola, bo'ldimi? Albatta ona. Mana yig'ib qo'ydim hammasini jon bola. Yura qoling. Mahbubaxon. Xudo shifo bersin qizim. Rahmat. Tuzalib ketgin jon bola. Rahmat. Mayli Mahbub, sog'ayib ket. Rahmat. Xayr. Xayr. Qani yur bola. Nabiramni tezroq ko'ray. Tanishingizmi? Sinfdoshim. Ha mayli. Unda bo'lmasa men ketdim. Sog'ayib keting. Rustam aka. Endi nima qilaman? Yashaysiz. Hali yoshsiz. Qanday yashayman? Bu ham bir sinov desindim. Sizda gunoh yo'q. O'zingizni qo'lga oling. Eringizni oldingi jinoiy ishlari ham olyapti. Roziq degan ham tovog'i hammasini gapirib berdi. Eringiz menimcha uzoq yilga qamaladi. Bardam bo'l. Xo'p, mayli, men boray. Sizga sog' salomatlik. Sog'ayib keting. Xo'p. Xayr.